Oynaga qarab men aytardim, men katta bo'lsam diplomat bo'laman deb. Shunday odamni galstuklarini taqib O'zbekistonning Amerika Qo'shma Shtatlaridagi favqulodda va muxtor elchisi janob Mirshod Shakirov deb o'zimga o'zim baho berganman-da. Vizual darajada ko'zimni yumib shuni tasavvur qilganman. Har doim xayolimda shu samolyotlar bo'lardi, katta kongresslar, plenarniy zasedaniyalar, ya'ni o'sha prezidentlar, diplomatlar shu narsalarni tasavvur qilar edim yoshligimdan-da. O'zimni o'shalar orasida, o'shalar qatorida o'tirishimni tasavvur qilardim. Endi bu bitta tasavvurni kuchi emas, ya'ni u tasavvur qilasiz, yoshligingizdagi o'sha bolaligingizdagi orzuyingizda bu va bu bolaligingizdagi orzuni o'zi sizga hayotda to'g'ri yo'lni tanlashga qaysidir ma'noda yordam berar ekan va maqsad qo'yishga ham yordam berar ekanda bu narsa. O'sha uchun hamki bolalarimiz orzu qilishiga biz cheklov qo'ymasligimiz kerak deb o'ylayman.